o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin va Usmon Ha, namcha shovqin? Tinchlikmi? Ha. Usmon qani? Qattan bilaman Usmonni. Yurgandirda Maftunasini oldida. Maftuna oldi yo'g'idi Usmon. A, yo'q e. Siz birgami deysiz? Ha, birga edim. Maftuna bilanmi? Ya, Usmon bilan. Maftunani ko'rganim yo'q men. Boring, ko'rib keling bo'lmasa. Balkim sog'inib qolgandirsiz. Asabiylashyapsiz yana. Dinara, asabiylashayotganim yo'q. Usmon meni tashlab ketyapti. Shunga jahlim chiqyapti. Juda yaxshi qildi-da. Tayyorlanib turing. Hali vaqt kelib, biz ham sizni tashlab ketamiz. Yo'q. Tushundingizmi? Dinara, buni qilma. Qayerga ketasan? Ko'rasiz qayerga ketishimmi? Asalim, meni qo'rqitma. Ko'chada qolasanmi keyin? Uy joylar kimga qoladi? Uy joylar bizga qoladi. Shu ikkalamizga. Siz ketasiz. Qayerga ketaman? Maftunaning oldiga? Dinara. Shuncha qiynalganim yetar. Nega menga buncha azob ravo ko'ryapsan? Hammasiga o'zingiz sababchisiz. O'zingiz aybdorsiz, tushundingizmi? Agar o'sha maftuna paydo bo'lmaganda, hammasi yaxshi ketayotgandi. Mana, paydo bo'ldi. Oilamizda tinchlik yo'qoldi. Qayerdan shu maftunani topib olding? Nega faqat maftuna deysan? Voy, siz topib oldingiz, men emas. Hech narsa yo'q bilan. Aldamang. Faqat ish yuzasidan. Xayolingiz boshqa joyda sizni. Isboting bormi? Isbotla. Usha oldingmi? Yo, meni u bilan ko'rdingmi? Men Maftuna bilan gaplashdimmi? Xudo biladi. Men bilmayman. Dinara, gaplashganim yo'q. Meni hayotim bitta. U ham bo'lsa sansan. Yo'q. Bu gaplaringizga umuman ishonmayman, tushundingizmi? Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. Nima yeysan? Nima yegan kelyapti? Tarvuzni so'kib beraymi, muzdekkina? Tarvuz so'kni o'zingiz iching, tushundingizmi? Biz dam olamiz, tinch qo'ying bizni. Jahling chiqqanda juda ham go'zal bo'lib ketasan. Uy jonim mana. Maftuna, Maftuna. Oyi, shu yerda bir pas o'tiringlar. Ichkarida juda ham zerikib ketdim. Ha, mayli. Agar xohlasang, tashqariga chiqib bir aylanib kelamiz, toza havoda. Yo'q, o'zim chiqaman. Siz bir yosh bolaga qarayotgandek qarashingizni qarang. Sen men uchun hali ham bolasan. Ona uchun bola 70ga chiqsa ham bola bo'lib qoladi, bolam. Buni esingdan chiqarma. Yaxshi ham siz bor ekansiz, oyi. Bo'lmasa Hozir yonimda kim bo'lardi? Xavotirama bola, men borman. Xudo xolasa men bor ekanman, hech qachon yolg'izlanib qolmaysan.
Mohini so kelmadimi? Yo'q. Kelmadi hali. Telefon qilsam telefoni ham o'chiq. Tinchmikan ish qilib? Mayli qo'y, o'ylama o'shani. Hozir o'zing haqingda o'yla. Sog'liging haqida o'yla. Kelib qolar. Lekin kelsa, yomon gapirib yurmagin bolam. Oyi, nimaga yomon gapiraman? Uni aybi yo'q-ku. Siz yomon gapirib qo'ymang yana. Yana dadin urdi deb tashab qo'ymang. Yo'q. Kelin qilib uyimga tushirmagunimcha, u qizga yomon gapirmayman. Kelin qilib olay. Ana undan keyin o'zim bilaman. Qo'ying oyi shu gaplarni. Qo'rqitib yuboryapsiz oyi. Ertaga nasib qilib to'y bo'lib qolsa. Uyimizda faqat janjal bo'lmasin. Hazillashdim bola. Men ham seni baxtingni o'ylayman. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Qani yur ichkariga kiraylik. Hamshiralar kelib qolsa hozir gapishtamiz bola. Yur. Kelin. Faqat ovqat yirgansiz, a? Shunaqa. Ovqat yeyish kerak. Ha, bu oyijoningizga ham bersangiz bo'lardi. Bitta o'zingiz yeb o'tirurmasdan. Oyijon yedilar. Birinchi ulaga suzib berdim. Ikki porsiya yedilar. Ikki porsiya yedimi? Somsani ham siz qildingizmi? Yeb ko'ring, shirin. Somsa ham yedimi? 12 ta edi, 3 ta qoldi-yu. 12 ta? 9 ta yedimi? Endi yeyish kerak-da, bilasiz-ku. Baqvat, baqvat ovqat yeyish kerak. To'g'ri. Shuning uchun men ham yeyapman. Mayli, osh bo'lsin, kelin. Rahmat. Yoqimli ishda, yeyavering. Hozir bir gap aytsam, ishtahingizni bo'g'ib qo'yaman. Ayturing, bo'g'ilmaydi. Bo'g'ilmaydimi? Kelin, Usmonga qattiqroq turing. Maftunani 4 ta dugonasi bilan gaplashyapti. Haligi kuni rasmga tushib oldi dedim-ku. Aldamadim. Rostdan ham rasmga tushib oldi. 3 tasini telefonini ham oldi. Faqat shular haqida o'ylayapti. 3-4 kundan beri laboratoriyaga ham bormayapti. Qodirxonaga ketib qoldi menga. Kelsa kelsin, bo'lmasa ishdan haydayman deyapti Qodirxonaga. Shu qizlarga ilakishib qo'ygan. Eslaysizmi, bir marta ham qaysidir qizga ilashib qoluvdi. Eslayman. Ovqati yovuring, yovuring. U qizga yordam beruvdilar shekilli. Shunaqa deb qo'yadi-da. Hayronman. Evurimizdan bunaqa odam chiqmagan. Bitta shu chiqib qoldi-da. Yo'q. Hammalar shunaqa ekansizlar-ku. Siz ham shunaqasiz. Ya bitta bu shunaqa. Men vafodorman. Vafodormisiz? Amakijon, sizga bitta savol beraman-da. Xo'sh. Nimaga kelay muni tordingiz? Qaysi kerangiz? Feruza kenayim. Sizga qancha yaxshilik qilgandilar. Har holda ko'z ochib ko'rganingiz o'shalar edi. Shunchalik osonmi-da unutib yuborish? Hammalar shunaqa ekansizlar-da. Usmon aka, men menga nimadir bo'lsa tez unutib yuborar ekanlar-da. Shunaqami? Ey kelin, hazillashdim. Usmon hech kim bilan yurgani yo'q. Maftuna ham oddiy bir restoranni boshlig'i. Feruzaga kelsak, u meni qalbimda mangu yashaydi. Endi hayot davom etyapti-da. Hamma kelin, ko'nglim buzildi.
xafa bo'lishim kerak-da. Nima faqat biz xafa bo'lamizmi? Endi qizim, ko'ryapsan, ishlarim ko'p. Senga uncha vaqt ajrata olmayapman. Hammasi yaxshimi o'zi? Yaxshi dedi. Ha, tuzuk. Nimaga so'rayapsiz? Ha, shunchaki o'zim. Nimagadir ko'nglim g'ashiroq. Qizim, ish qilib uyda muammo yo'qmi? Yo'q dedi. Hech qanaqa muammo yo'q. Hamma joyda. Siz o'ylamang. Hammasi yaxshi. O'zingiz ishlaringiz yaxshimi dedi? Charchab qolmayapsizmi? Yo'q. Dam olib ishlang. Xo'p qizim. Agar oying chiqishtirmay, senga yomon gapirayotgan bo'lsa, darrov menga aytgin. Men o'zim gaplashib qo'yaman. Yo'q dedi. Oyim bilan munosabatlarimiz yaxshi. Bizga mehribonlar. Ancha til topishib qolganmiz. Ha, bo'lmasa ham yaxshi. Faqat shuni o'ylaymanda, qizim. Ha, endi senga yaxshi gapiryaptimikan? Ko'nglingga qarayaptimikan? Hayolim shunda. Bizda hammasi zo'r. Mamma bo'lsa o'zim aytaman. Barakalla, rahmat. Men bu oyni qabul qilmasang kerak deb o'ylovdim. Lekin Xudoga shukr. Ancha til topishib qoldinglar. Shunaqa dedi. Durust. Kemasiz kerak deb o'ylagandim. Kemoqchimasdim. Nimaga keldingiz unda? Xavotir oldim. Nimaga xavotir olasiz? Mana, yaxshiman-u. Bilmadim. Dadam menga ko'chaga chiqishga ruxsat bermayaptilar. Qanaq keldingiz unda? Sarvar ruxsat so'radi. Hozir bu yerdaligimni bilmaydilar. Ko'rdingiz, mana yaxshiman. O'zi allaqachon chiqib ketishim kerak edi, lekin oyim ruxsat bermayaptilar. Sal vahma qilyaptilar. Yana 3-4 kun shu yerda davolanib olishing kerak deyaptilar. To'g'ri aytibdilar. O'zingizga qarang. Jafar aka, meni kechiring. Meni deb shu ahvolga tushdingiz. Nimaga kechirim so'raysiz? Hammasi joyida. Yigitchilikda bo'lib turadi. Butdan chiqib yana ishga qaytaman. Xullas, yiqilgan kurashga to'ymaydi. Maslahatim qaytmang. Balkim vaqti kelar. Mayli. Xudo shifo bersin. Men bora qolay. Oyis kelib qolmasinlar. Rahmat. Nimaga? Xavotir olganingiz uchun. Arsiysiz. Qizim? Mohinisa. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, bolam? Rahmat, yaxshi. Nimalar qilib yuribsiz bu yerda? Men
Jafar akani oldilariga kelgandim. Ha, xabar olganim. Yaxshi bo'pti. O'zi sizni kutayotgandi. Xola, sizdan uzr so'rayman. Nimaga uzr so'raysiz? Jafar akani bu ahvolga tushlariga men sababchiman. Mana deb bo'ldi hammasi. Dadam jahl ustida bilmasdan shu ahvolga tushirib qo'ydilar. Dadam nomlardan ham uzr so'rayman sizdan. Qo'ying, nimaga uzr so'raysiz? Ha, yigitchilikda bo'lib turadi-da. Nima bo'pti? Hech nima bo'lgan yo'q. Ish bor joyda bunaqa kamchiliklar ham bo'lib turadi-da, bolam. Biz hech kimdan xafa emasmiz. Dadangiz o'zi yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Men o'ylagandimki, bizdan xafa bo'lsangiz kerak edim. Shunga siz kelguningizcha keta qolaman degandim. Hijolat bo'lmang, bolam. Hammasi joyida, qizim. Bu bolam o'zi shunaqa urishib katta bo'lgan. O'zi shoh bo'lgan yoshligida. Endi 2-3 kun doktorlar nazoratida bo'lib tursin dedim-da. Ha, yaxshi qipsiz. Agar nimadir kerak bo'lsa, telefon qiling. Mayli, bolam. Mayli, xola. Xo'p, men ketdim. Rahmat yeganingiz uchun. Xo'p. Hali kelin qilib olay. O'zim bilaman seni nima kuyga solishni. Chiqdingizmi? Ha, kirib chiqdim. Qalay bo'ldi? Gaplashib oldinglarmi? Ha, gaplashib oldim. Ha, bo'ldi. Faqat bu yerga kelganimizni dadam bilmasinlar. Ayyo, bilmaydilar. Xavotir olmang. Qaytib bu xatoni qilmayman endi. Yaxshi. Bo'ldimi, ketamizmi? Ha, ketdik. Ey, ovqatchi, va'da qildingiz-ku? O, beraman ovqatni. Bo'p, to'xtang. 14 ta shashlik, 4 ta somsa, bitta osh. Nima? Uyga olib ketmoqchimisan? Yo'q, o'zimga. Mayli, uydagilarga ham olib berasiz. Bo'pti, yur. Yuring. Puliz yetadimi ishqilib? Yetadi. Ha, dadam borlar-u, yetadi-da. Ey, Jahongir. Yaxshimisiz aka? Nima gap, Jahongir? O'ylab ko'rdingmi? O'ylab ko'rdim aka. Xo'sh. Men rozi. Ha. Faqat ishimga xalaqit bermasa bo'ldi. Xavotir olma, ukam. Ukam. U ishni ham qilasan. Bunisini ham qilasan. Soqqani tayida qolib ketasan. Bo'lmasa 5 yo'l, Jahongir. Bo'ldi aka. Shunda nima ish qilishim kerak bo'ladi aka? Ana bu to'g'ri savol. Unisini keyin aytaman. Ko'rishamiz. Xo'p. Ko'raylik-chi, nima bo'lar ekan? Muahidil. Oyey. Nima balo eshitmaydimi? Muahidil. Nima balo eshitmaysanmi? Labi opa. Tinchlikmi? Ketaman deb o'lib yotuvding-ku. Bor ketur. Sani deb orqangdan gap eshitishdan charchadim. Ey, pochim bilan urishib, jonimga ham tepib ketdilaring. Menga ham tinchlik kerak. Bor, narsalaringni yig'ishtirib chiqqanda ketur. Mashina chaqirtirib beraman. Opa, hozir qayerga boraman? Bilmadim. Qayoqqa borasan? Uyingga ketasan. Nima qilsang qilgin? Erining oldiga borasan. Ular bilan munosabatimiz yaxshi emas-ku hozir. Meni kechirmayaptilar. Bilmadim. Bu sani muammoy. Oyi. Hayda, men hozir qayerga boradilar? Sen aralashma. Qayerdan kelding? Bor, ishingni qil. Uydagi changlanar. Nech kundan bir qaramaysan. Na holing qariydi, na san qariysan. Sandan umuman foyda yo'q.
Bor, ishingni qil. Bor dedim. Bor, bor. Opa, o'zi hammasi sizi deb bo'lgan. Sizi deb keldim bu yoqqa. Tuppa tuzuk yashayotgandik. Oilamni tinchligini buzdingiz. Endi bo'lsa meni haydayapsiz. Ey, baqirma. Shu erni o'zing topdingmi? A? O'zing topdingmi? O'zing topding. Ana endi o'zing yashagin. Ering bilan. Ey, menga kerakmi shuncha mashmashala? Ey, borishsa yashavermaysanmi? Nima qilsang, qilmaysanmi? Bor, ishingni qil. Sizdan kutmagandim buni, opa. Yaxshi bo'pti. Bor, narsalaringni yig'ishtir. Mashina chaqirtirib beraman. O'rgildim. Hamma narsaga men aybdorman. Menga ham kerakmi? O'zim mahvolim bu bo'lsa. Jonimga tegib ketdilaring. Ormagan boshimni og'ritib. Sizlar to'ra aytgan ekansizlar. Alisher akammi? Men yaxshi bilmas ekanman. Sal shoshib qo'ydim shekilli. Nima unaqa deyapsiz, oyijon? Biz bir-birimizga to'g'ri kelmadik. Men ularni oila parvar, mehnatkash, halol, yaxshi odam deb o'yladim. Lekin adashibman. Amakijon o'zi rostdan ham shunaqa odamlar. Samimiy, yaxshi odamlar. Ko'nglimni ko'tarish aytyapsiz. To'g'rimi? Aslida ularni yuzini bildim. Qanaqaligini. Afsus. Menimcha endi hayotlarida maftuna paydo bo'lsa kerak. Qanaqa maftuna oyijon? Hech qanaqa maftuna yo'q, hazillashishgan shunchaki. Ataylabdan biz asabimizga tegish uchun shunaqa deyishgan. Men ularni yaxshi bilaman-ku. Menga ishoning siz. Hech qanaqa maftuna yo'q. To'g'ri, maftuna bor. Lekin munosabati siz o'ylaganchalik emas. U shunchaki oddiy restoranning xo'jayini ekan. Bilmadim. Endi Alisher akamga nisbatan meni ko'nglim samasa kerak. Oyjon, yaxshi narsalarni o'yling. Har holda yaqinda farzandli bo'lasizlar. Ha. Yaxshiyam. Shu bor. Ancha xotirjamman. Bo'lmasam bilmadim nima bo'lardi. Oyjon, kayfiyat tushirmang. Bugun bular bilan-chi bir jiddiy o'tirib gaplashib olamiz, xo'pmi? Hech qanaqa hazillasiz, kulgulasiz. Hammasini hal qilamiz. Yo bor bo'ladi, yo yo'q bo'ladi. Men ham to'g'risichi arazli urib charchab ketdim. Siz ham joningizga tegdimi? Ha, juda ham jonimga tegdi. Men ham ketsam kerak. Voy, nima unaqa deysiz? Qayerga ketasiz? Kerak bo'lsa bula ketsin. Bugun hal qilamiz, bo'ldi, xavotir olmang. Xo'p. Xola, faqat xafa bo'lmang. Pochamlarga telefon qilib ko'ring. Balkim siz olib ketarlar. Mashinada turibdi, ishin tegidi. Allaqachon kelgan. Hamma narsani yig'ishtirdingmi? Oldim, opa, oldim. Yaxshi, bor, ketur. Mashina ham kelib qolgandir, bor qara. Ja ko'rgim kelsa o'zim borib ko'rib kelaman, kelib o'tirmagin. Tinch o'tirsam bo'ldi. Rahmat, opa. Biram mehribonsiz. Yaxshi, bor.
Qizim, labi oyi. Tezroq kuzatib ketib orqangga qayt. Qiladigan ishlaring hali juda ko'p. Xo'p. Oyi, xola endi qayerga boradilar? Ha, sen xavotir olma. Eri bilan yarashib oladi. Zo'r g'olib turibdi xoling. Yarashaman deb. Bor, ishingni qil. Jiyan, bu kunni uzoq kutdik. To'g'ri aytasiz adasi. Qancha kutdik bu kunni sevdo? Iloying baxtli bo'lgan. Qo'shganing bilan qo'sha qar ekan. Hozir seni uzatyapman, lekin ichimda nima o'tayotganini o'zim bilyapman. Senga o'rganib qolganmiz. Uyimiz endi xullab qolsa kerak. Bo'ldi. Jiyan baxtli bo'lgan. Baxtli bo'ladi dadasi, baxtli bo'ladi. Muncha ezmalandingiz. Qarang qanaqa chiroyli kelin bo'ldi. Baxti ham o'ziga o'xshagan bo'ladi. Dadasi, hozir Maxsjon ham kelib qolsa kerak. Voy, qani? Voy, 11 ga kelamiz deyishgandi. Voy, harakatimizni qilaylik, yura qoling. Sevdo hammasi yaxshi bo'ladi. Ketdik dadasi. Sevdo, sen hayajonlanma. Ketdik dadasi. Dadasi. Iyi. Nima bo'ldi? Nimaga turib olding, bolam? Oyi, siqilib ketdim. Bor, kir yot. Bo'l. Oyi, yotib zerikib ketdim. Yotmasang bo'lmaydi, bolam, dam olishing kerak, davolanishing kerak. Yaxshiman, oyi. Boya doktorlar kelganda tekshirdi, hammasi joyida ekan. Rengin natijalari ham yaxshi chiqibdi. Doktordan ruxsat so'radim. Kechga chiqib ketsa ham bo'ladi dedi. Yo'q, yana 2 kun yotasan, bolam. Oyi, yana 2 kun yotsam yorilib ketaman, tushuning. Zerikib ketdim. Undan ko'ra chiqib ish qilaylik, oyi. Yoqmayapti bu yoqda, oyi. O'zingga yaxshilab qarashing kerak. Buni asorati yomon bo'ladi keyin. Yaxshi bo'ladi, oyi, yaxshi bo'ladi. Bundan ham og'ir ahvolga tushganman, oyi, bu nima bo'pti? Bo'lmasa, uyda davolanasan. 2-3 kun o'zim qarayman. Ko'chaga chiqmaysan. Ishlamaysan ham. Ishlamasam, qayerdan pul topamiz? Beradigan joylarimiz bor. Shularni hal qilishimiz kerak-ku. Bo'ladi uyam. Beramiz-da, nima qochib ketyapmizmi? Bo'lmasa narsalarni tayyorlaylik, bolam. 2 kun qolsak bo'lardi-da, bolam. Oyi, iltimos, ketaylik. Yuring, narsalarni yig'ishtiramiz. Xo'p, yur bolam. Bir kun kelib, seni ham to'ying bo'ladi. Sen ham turmushga chiqasan. Chiroyli kelin bo'lasan. Lekin o'zing xohlagan insonga turmushga chiqqan. Seni majburlab turmushga berishmasin. Mayli, men taqdirimdan roziman. Shunaqa bo'lishi kerak ekan, bo'ldi. Ilohim, seni taqdiring meniki yo'xshamasin. Sevdo, tayyormisan? Ha, ha, tayyorman. Opa, namuncha qop ketdingiz? Sal ushlanib qoldim-da. Yaxshi tayyorgarligim ko'rolmadik. Mayli, shunda borib kelaveramiz. Nima qilamiz? Hozir uylarga borib o'ramizmi? Manimcha uy ulgurmaymiz. To'yxonaga o'tamiz, bo'ldi.
Men Sevda opa bilan gaplashdim. 11larda chiqib ketamiz degandilar. Hali 1.5 soat vaqtimiz bor. Menimcha ulguramiz opa. Borsak boraveramiz. Sovg'a ham omadiku, nima qilamiz? Voy. Bilmasam endi. Keyin uylarga borarmiz, sovg'a olib. Shoshilinch bo'lib qoldi-yu hammasi. Oyimlarga aytmadingmi shu qilib? Yo'q, muxliroq aytishimiz kerak bo'lsa na. Bilib qolsa jahllari chiqadi. Bilasan, Sevda opam yoqtirmaydilar. Hamayla opa yuring, ketdik. Xo'sh. Sizlar bizlar bilan hazillashdinglarmi yoki jiddiy gapirdinglarmi? Agar hazil bo'lsa, qolasizlar. Agar rostdan ham maftuna bo'lsa, unda bu uyni bo'shatib chiqib ketasizlar. Men ham ketaman, moyi. Sen ham ketasan. Men bormagan banku maftunani oldiga. Jim o'tir bo'ldi. Jim o'tir, katta bo'lsang borasan. Sana. Xo'sh. Dinara. Hayotim. To'g'risini aytsam, biz hazillashdik. Biz shunchaki bizni qanchalik yaxshi ko'rishinglarni sinamoqchi edik. Shunaqa? Rashk qilasanmi, yo'qmi? Shuni bilmoqchi edim. To'g'ri, Usmon. Ha, sila bo'lsa, to'satdan qizishib ketdinglar. Oxirgacha gapni eshitmasdan. Hech qanaqa menda maftuna yo'q. Menda ham hech qanaqa maftuna yo'q. Menga ishon, hayotim. Sana menga ishon. Menga ham ishoning, oyi. Sen jim tur, kattalanishga aralashmasdan. O'zing nima bu yoqqa chiqib olding? Dadam olib chiqdilar. Ye. Qachon men olib chiqdim? O'zing chiqib olding-ku. O'zingiz olib chiqdingiz-ku. Deb bo'ldi, jim turib tur. Men olib chiqmadim buni. Mayli. Kechirdik. Qo'y jonim meni. Agar yana qaytarilsa, yana Maftuna ismini eshitsam, o'sha payti yo'q, ko'chada qolasiz. Ko'chada qolasizlar, eshitdingizmi Usmon aka? Mana moyi. Ha, sanam. Hozir kechirdinglarmi? Yuring onjon, ichkariga kiramiz. Sud tugadi. Boroying bilan bor. To'xta oyi. O'xshadi Usmon. Deshta shamaka. Buncha qaltiraysiz, Dinara to'g'risiga olsa. Sanchi o'zing. Qo'lis qir-qir-qir qiladi. O'g'lingni oldi, qaltirashingni qara. Deb yerga qarab. Hey. Ertaga maftunani oldiga borib kelamiz. O'zingiz borib kelaveringiz o'sha maftunani oldiga. Birga boramiz. Bormaymanmi? O'rtog'i kelar ekan, o'rtog'i. Ha, keladi. Ko'ramiz unda. Aka. Qani qizim? Kel opa. Yuring. Kiyov, kiyov. Assalomu alaykum. Voy xudo. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Baxtli bo'lib qo'shiqaringiz. Amin, dadasi amin. Dadasi duo qiling. İlahi amin. Amin. O'sha qo'shganing bilan qo'sha qaragan. Baxtli bo'lgan. Qaynining xizmatini qilgan. Eringni rozi qilgan. Yaxshilik bo'lsa amin Alloh. Amin Allohu akbar. Borgan joyida toshdek qot Sevda. Voy o'zim masalim. Voy. Oyi. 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 Voy. Yaxshimisan Bilol? Oyi, men tashab ketmen. Kelaman degandingiz-ku.
O'rta? Abu qizni surishtirmaganmidi? Bolasi bor ekan-u. Bolasi emas. Bolasi emas, qo'shnining bolasi. Qani qochinglar. Kim bilan kelding? Dadam bilan. Voy, dadasi. Qo'shnining bolasi, yuraqo bolam. Bola jonim, yuraqo. Yuraqo, yuraqo. Bu qo'shnining bolasi. Bolangizga qarasangiz bo'lmaydimi? Qo'shni. Mana bolajoningiz qo'shni. Bu yerda bir gap bor. Maqsudjon, ahamiyat qilmang. Bu qo'shnining bolasi o'rganib qolgan-da bunga. Qizlar, Sevdoni mashinaga o'tqazinglar. O'tqazamiz. O'tqazinglar. Dada, oyim ketib qolyaptilar. To'xtating. U san oyimmas. Baxtli bo'lsin. Yur, ketdik. Oyi, ertalabdan qayerga chiqib ketuvdingiz? Qabristonga chiqib keldim, bola. Bugun dadang o'tganiga 10 yil o'tibdi. Lekin otangni o'rni rosa bilmayapti-da. To'g'ri. Amaki, mahalla ko'y, xabar olib turishibdi. Lekin otangni o'rtini hech kim bosa olmayapti, qizim. Bo'ldi, oyijon, yig'lamang. Qanaqa yig'lamayman, qizim. Bolani tarbiyasida otani juda ham o'rni muhim ekan, qizim. Baxtimizga siz sog' bo'ling, oyi. Bunaqa gaplarni qo'ying, bo'ldi, siqilmang. Siz bizni yonimizda bo'ling. Bunaqa siqilsangiz kasal bo'lib qolasiz. Bizga sizni sog'lig'ingiz kerak axir. O'zingizni asring, oyi. Yaxshi ham siz borsiz. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Sizlar uchun yashab yuribman. Har doim yonimizda bo'ling, oyi. Bizga shu kerak faqat. Xudo xolisi, peshonamga yozilgan bo'lsa. Yoningizda bo'laman, bolam. Unaqa demang, oyi. Qo'rqitmang bizni faqat. Sizni rosa yaxshi ko'raman, oyi. Bolam, sizni rosa ham yaxshi ko'raman. Baxtimga sizlar sog' salomat bo'linglar. Oy jonim, o'zimmi? Thank you.
Bandasin kullasin yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.